O'zbekistonning ayrim hududlarida 12-sentyabr kuni yomg'ir yog'adi. Baland tog'larda yomg'ir qorga aylanishi mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. O'zgidromet 12-sentyabr kuni O'zbekistonning barcha viloyatlarida qanday ob-havo kuzatilishini e'lon qildi. Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi, vaqti-vaqti bilan o'zgarib turadi. Kunning birinchi yarmida biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Kunduzi 24-26 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 22-27 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 23-28 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Kunning birinchi yarmida ba'zi joylarda biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Kunduzi 23-28 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 28-33 daraja issiq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 23-28 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, baland tog'larda qorga aylanishi mumkin. Kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi.